Yana bitta oddiy elementarniy bitta kichkina nozik joyi bor. Misol uchun mana shunaqa tuzib bersak, klientlarimizga nimalar bilan gaplashganimizda ba'zi metabolizmlari, defitsitlarini yoki vес olaman deganlarga profitsitni tuzib bersam, misol uchun bitta do'stimiz kelyapti, aytaylik 2600 kaloriyadan yeyish kerak. Nima uchun? Defitsit uchun u 10 kilo vес tashadi o'sha defitsit bilan. 10 kilo vес tashagandan keyin kelib aytayaptiki, aka men xuddi o'sha defitsitni yana qilyapman, yozib berganingizda hamma nima xuddi o'shandaqa bir oydan beri vesim yurmayapti, orqaga ves ketmayapti deydi. U vesingiz 150 kiloli odamni misol uchun vesiga to'g'irlangan defitsit kaloriya siz misol uchun 10 kilo 20 kilo ves tashagandan keyin bu sifrlar ham hammasi o'zgaradi-da. Misol uchun 10 kilo ves tashadingizmi, uje bitta foizlar o'zgarib ketadi. O'sha har o'shaning uchun biz bir oyga nima qo'yyapmizki, maqsad qo'yyapmizki, har bir oyda sizlarning nimalaringiz o'lchamlaringiz olinadi, veslaring o'lchanadi, o'shinga qarab turib yana boshqatdan tuzamiz, yana boshqatdan effektivniroq bo'lishi uchun. Agar shuni o'zida davom ettirib ketiladigan bo'lsa, misol ves olayotgan Muhammad Azizdan hozir misol uchun 45 kilo uchun tuz bergan nimamiz ertaga 55 kilo bo'lsalar bular ishlamaydi. Organizm buni hozir 2800 kaloriya sizni o'stirishingiz uchun kerak bo'layotgan kaloriya bo'lsa, 55 kilo bo'lganingizdan keyin u sizni ushlab turish uchun kerak bo'ladigan kaloriya xolos.